O'zing uyatsiz qizsan-ki, o'shancha ayol o'sha narsaga. Jonqilda, men aytganimni ayt, tushundingmi? Taksi. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Xorazmlikmisiz? Yo'q, man toshkentlikman. Haydang tezroq. Ha, xo'p, uzr. Anu, xorazmlikmisiz deganimga noto'g'ri tushunmang. Men xorazmlikman-da. Shunga sizni ham o'xshatib yubordim. Voy, o'zi hamma mani xorazmlikka o'xshatadi. Unaqa emas lekin. Havo ham isib ketdi. Voy, вообще gapirmang. Havo jo'krama bo'lib yotibdi. Den direp kalgaysan, Aktırap kalgaysan. Dosh, qara, hozir bir-birimizga bittadan savol beramiz, faqat to'g'risini aytamiz. Bo'ldi, men roziman. Siz savol bering. Mani savolim shunaqaki, bir-birimizdan yozishganimiz bor, переписка miz. Ha. O'sha dugonlaringni ko'rsatsam, yo'qmi? Mana yozganini qara. Manga qara, ko'chaga chiqsang kalta kiyma. Kim deb o'ylayapti o'zini? Ketdik ko'chaga. Yo'q, Jo'lon aka, jinni mani o'rtoqlarimga ko'rsatib. Bo'ldi, bo'ldi. Asalsan. Ishondim senga. Endi sen savol ber menga. Qachondir mendan boshqa qizlarga gapirganmisiz? And if you hear this sound, then go and bend your back. Voy, asallik. O'zi eplisanmi, o'zi eplisanmi, lekin yomon ekan. Sochini ko'rdingmi, sochini? Девушка. Давай, давай, давай. Voy, nima deganing bu? Gapirish tugul, men bunda qaramaganman ham. Sen bittasan, yagonasan, asalsan. Siz yaxshi ko'raman. Ha, ket. Angani kodlarni terib berasizlar-da. Bola, narigi mahalladagi bola bilan gaplashib qo'ydim. 5 ga 5 состав tayyor. Peshanasidan otib yuborsa bo'ldi. Ey, faqat qaralaring. Bu oddiy o'yin. Azartga berilib ketib, so'kib, urushib yurmaylik. Bo'ldi, akalar, onadan so'kkancha uzrini so'raydi. O'yinni davom ettiraylik. Janjal o'ynaman-da. Bolalar, man uylanganman, chillalayman, bilasanlar. Soat 9 bo'pti. Nechinchi karta bo'lishidan qat'iy nazar, soat 10 da man uyga ketaman. Qayerga ketasan? Qayerga ketasan? Soat endi 5 bo'ldi. Sibabilla 7-kartani ham o'ynaymiz, keyin ketasan. E, o'rtoq, tez yutamiz, ketamiz. Keyin bolalar, narigi mahallani bolalari kelgandan keyin karillab vaqtiga o'ynaymiz deb qo'ymalaring. Kecha eshitib qoldim, bu narsa noto'g'ri ekan. Qimor bo'lib qolmasin deyman-de. Okey, iltimos, berilib ketib, vaqtiga devorman. Yozib qo'ying, iltimos qilyapman. Men o'zim ministrsan. To'g'ri bolalar, vaqtiga o'ynamaganimizga yarasha anu shart bajarish, ish buyurishdan ham o'ynamaylik, желание dan. Gapir, da, Osman, gapir, gapir. Men botman, bugundan boshlab контрольный imiz deb karillamayman. Siz mani shoxim, men sizni kuchugingizman. Ha, vovla, vovla. Wow. Ya, ishonarli bo'lsin, ishonarli bo'lsin. Oxirgisi pichoq, pichoq. Orqamda pichog'ingiz turibdi, olib qo'ying. Xullas, men to'yga hamma narsani tayyorlab qo'ydim. Hammasi zo'r bo'ladi, xudo xohlasa. Men hamma artistlarni любой ni aytib qo'ydim. Voy, nima qilib o'tiribsan? Charchadim. Ko'taring. Voy, yaqinda 20 ga kirasan, tur o'rningdan, ketdik. Eh, steyk qiladigan zo'r restoran bilaman. Boramizmi? Yo'q, man ramyon yegim kelyapti. Ramyon? Ha, ramyon. E, qanaqa ramyon? Нормальный ovqat yeylik, ketdi, steyk yeymiz. Yo, bilmayman. Labubu degan o'yinchoq chiqdi, o'sha qizim so'rayapti o'shani. O'sha qidirib keldim. Mana shu здание mikan, qaysi ekan? Manga ham labubu, labubu. Qara dudosh, hozir PUBG Mobile'da WoW rejimi chiqqan. Butun karta bo'ylab Labubuni yashiklari bekitilingan. O'sha yashiklarga otsang, zo'r-zo'r bonuslar olasan. Muncha zo'r. Yana u yoqda batutlar bor. Весь karta bo'yicha uchib yursang bo'ladi. Dushmanlarga pistirmalar qo'ysang bo'ladi. Qalay, yoqdimi? Ha, zo'r, ris yoqdi. Yo, o'sha qizim ani BTSmi, MTSmi o'shani konsertga tushmoqchi Koreyada. Ha, o'shanga oldim biletni. Qaysi здание edi? Koreya, Koreya. Seulga oldim. Okey, menga qarang. Mana shu ishlaringizni boring, sal nariroqda hal qiling, iltimos. Mana bu hozir mani hayotim to'mpar bo'lyapti. Hop. Ramyon yeyapsiz? Ha. Bo'ldi, bo'ldi. 오빠, 가고 싶어. 나도 가고 싶어. 오빠, 제발. 아파트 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 아파트. O'rtoq bor, uylanish kerak. Ha, uylan, kim qo'ling ushlab turibdi? Ha, qo'yib yubor qo'limni ushlab. Ya, nima problema? Endi qiz top, uni surishtir, to'yxona gaplash, bir yildan keyin bolali qarib ketaman men bu ketishda. Ha, zo'r ideya bor. Gapir, qanaqa ideyang bor? E, men qara, сразу ona bolaga uylansangchi? Voy, bo'lmaydi, jinnimisan? Ha, nima bo'lmaydi? Chimildiqda ham qiynalib o'tirmaysan. Ani bola tezroq katta bo'lib yoningga kiradi. Keyin nima, men kontrga o'g'lim bilan borib yuramanmi? Зато o'sha kontrda kimdir seni ursa, o'sha bola yoningni oladi. Bo'lmaydi, ey, boshqa. Ha, yur, boshqa ideya bor. E, короче, oxirgi variant, rus бабуля bor, qo'shnim 80 yoshli, 70 ta nevarasi bor, o'rtoq, o'shanga uylangan. Nima ketishidan armiya tayyorlatdim urushga E, men qara, зато pensiyasi bor. Pensiyasi rosa katta pul. 2-3 oylik umri qolgan, тем более. Man 20 yoshimda endi pensionga qatnayman xolalar bilan. E, men qara, 2-3 oy qatnaysan, keyin go'rkovda oldiga. Yur, nikohdan o'tkazasan. Наступила. Aya, sen tortmaysanmi? Bitta erkakni tortolmasang, butun boshni ro'zg'orda qanaqa tortasan? Gangirmisan? Iya, jon kuyov, sog'inib kattalaringni o'ylab kelardim. Iya, dadajon, kelishchi o'zi bitta chiqib ketdingiz-ku. Yosh oilani o'rtasida yashayvering, propiskaga qo'yib beraman sizni ham. Kuyovim ham sharoitni zo'r qilib qo'yganda, oyoq tortibdi, qara chiroyliligini. Ana. Mayne sarshab. Aya, sen bu betchachig'imni yerda yotishini qara, sal e'tibor bergin. Uff! Nima bola, betingni tellab, tellab kelib artganmisan? Uff! Aya, sen qayerga borgansan? Bo'ldi, boshliq, ertaga 9:00da Melisda ko'karib qolaman. Xo'p. Ayasi, buni yangi olgan бордовый futbolkam boru, o'shani ehtiyotlab dazmol qilgin, a? Bo'lmasa ishdan haydalib ketaman. Xo'p, bo'ladi. Ayasi, dadang ketadimi, uyga ketmaydimi? Bo'lmasa biznikiga propiskaga yurib olsin. Biz boshqa joyga ko'chib ketaylik, dadangga shu uy qolsin. Kampir olib kelib yashab yuradi maza qilib. Uff. Ha, jannatim kuyovim, razmerimni qattan bildingiz? O'zimga ham birorta qo'shib olmabman, qimmatidan finkani, ayasi. Shudan olmabsiz dadasi. Yarashibdi, adajon, chiroyli turibdi. Va qaynatam yomon meni big'illatyapti, ey. Qaraganda nima qilasan? Osmonga tupurib, qoringa tushirib yotaverasan-da. Tezroq kiyinsang, tezroq bor. Ayasi, endi bunisi oshib tushdi. Dadangni qara, спальня mizda yotibdimi? Voy dodey, dadamni jichcha erkaligini ko'tarolmasangiz, nima qilasiz? Men bilan yashab ajrashaman. Jichcha? Jichcha u qancha? Ajrash, meni ham mashetimga kel, tushundingmi? Seni deb emas, mana shu tekinxo'r dadangni deb ajrashaman. Ha, ajrashing, men ham ajrashaman. Keyingi safar erga tekkanimda choch uzun chiroylisiga tegaman. Keyingi safar erga tekkaningda bizni oilaga qo'shilib dadam ham suqilib yuradi deb erga tekkin. Nima qizim, mani deb urushmayapsizlarmi? Xalaqit qilmayapmanmi mabodo? Dado, o'g'liz keldi. Нихуя себе! Nima so'kinasan? Nima dada deydi? Pulli bo'y dadam mani o'g'lim o'layveradimi? Kim bir par non ber, yo'qat tamom. Bera keling. Bu o'g'li ko'zing hali hech qilma menga. Otam taniysanmi? Dadam mana bu. Taniysizmi buni? Eran taniyman men buni. Ey, menga qarabsan, uydan uzoq o'g'il. O'z o'g'lingizdan tonobsizmi, qiz aka? Jonim bacham. Onang? Jonim bacham dada. Adashdingiz. E, san adashding. Man adashganman o'zi. Ha, o'sha роддом ga mana bacham. San kim? Ey, olinglar bu kim o'g'li bu? Sadillo, o'g'lingni olib ket. Tur yo'qmi bu yerdan? Tur. Jonim bacham. Jonim singlim. Yana qil. Haliyam o'zgarmabsiz, qiz aka? Biza ko'rma. Biza ko'rma. Cho'p ukang bilan o'yna. Men o'qishda o'rabstaman. Kuchimni asrayapman. Mana u. Ha, tur yo'q. San ham o'zgarmabsan? Yo'q, chiroyli bilmam. Yo'q. Otangdan uy to'rt o'g'li, onam bilan maza qilib jira yashayman, tushundingmi? Mana to'rt o'g'lasan beraman bor ekanman. Yo'qim yursa. Do'stlar. Ya, onam ikkita o'g'lim ikkalasi bichi bichi bichi. Ya, birovlar o'g'liga yo'qsa bir normal junsalaring bo'lmaydimi? Sharm Sadillo beraki. O'g'ling qiyra Rossiyada. Nima qilyapti har oy? Har oy pul tashlaydi. Pul yuborib maza qilib yashab yuribsanmi? Ha? Ey, mana o'g'li buni avra qilmaslik uchun bankdan ham tashlamaydi, kartasiga mana bu TezPay degan programmadan chikki tashlaydi, Humosiga, uz kartaga shunday tushadi. Kommunal to'lovlarni полный o'sha o'g'li Rossiyadan turib o'sha TezPaydan to'laydi. Ya, shu sizlar qatori bachak shu ish. Bil, chiqib keter. Jobir, siz ha Jobir. Ha, Jobir, Moskov tinchmi? TezPaydan tashlagan pullaring kartaga yig'ib qo'yaman bacham. Kelsang tuy. Seit bilan gazga ham pul tashlavor. Bellasasanlarmi? Bellasamiz. Bil, qaysi biring kir yuvib bilasan? Men yuvish bilmayman dada, ana shu yaxshi yuvaykonga o'xshaydi basharasidan. San yuvib bilasanmi? Bilasan bo'brot. Ma, san birinchi kir yuvishni o'rgan, qo'lga zakonni qilib hammasini top toza qilib yuv, tushundingmi? Kir yuv. Kir yuvasan, ha? Kir yuvishni o'rganmasan qalay bellasasan bu bilan? Shunchalik ham yag'ir qilarmi kiyimni odam zoti. Bildim men o'rgandim zakonni. Bil, endi bellashuv. Qaysi biring tualetni zakonni tozalaysan? Siqirib qilib. Men tualet shunosman dada. Men umrim davomida tualet tozalayman. Bu tozalayolmaydi. San tozala bilmaysan? Ya, men tozalayman. Bo'lmasa chop tualet tozala bacham. Chop. San! Ha! Bu tozala olmaydi-ku. Men tozalayapman. Kimdir? Ya bitta uydan bitta kishi bilsa bo'ldi. Chop tualet tozala. O ya ben bugün ko'p. Köpek! Dada nimani yedi bu? Mehnat deydi. Bo'pchi. Men karasizlarni o'ylab ko'rdim. Shappotdan o'ynaydim men buni. E, o'ynayman, qo'parib tashlayman. Davay dada. Davay. Zo'rasiz kim chidasa o'sha zo'r. Bo'ldi. Qo'paring. Bo'mrot poza. Ha, qo'par. Давай endi san. Давай. Yo, rahmat. Mang kepkangizni oling, ishlaringizga, ijodlaringizga omad. Man Xitoyda Piko bilan ketdim. Заработан потом и кровью. Yaxshiroq, yaxshiroq, yaxshiroq. Qilaman-ku, uka. Oy. U tur, yaxtak suv ichkim kelyapti, mana cho'p bitta olib kel, aka, cho'p. Uka degan ham shuncha bilaman. Ey, gapni ko'paytirma, cho'p olib kel. Olib kelaman hozir. Tez tez keyin massaj qilasan. Oh. Oh, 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 молодец, молодец, aka. Cho'p bitta suv olib keling endi yaxtakkinasidan. Ikkoving mana qo'llading. Ha, iloji yo'q, o'zbekni kattasi bo'lgancha kichik. Hay. Kuchuk короче. Qiynalib ketdim. Ey, shu dunyoga aka bo'lib tug'ilgan, uka bo'lib tug'ilsam bo'lmaydi. Tuyalar suysan bu ikkovi. Ha, zahar bilsin. San o'tir, tushundingmi? San ana shunday o'tir, man kuchukka bo'yiga man ishni qilishim kerak, a? Tur, qanaqa akasan, bir ishni qilg'ani, faqat yeysan, ana shunday yeysan, yeysan, o'tirasan, a? Tur, ishlarni qil. Man ketdim televizor ko'rishga. Tur. Ha, ana shunday ursan, ursan. Ur, man bu uyga man kuchukku. Hav, hav, hamma ishlarni man qilishim kerak. Manga san o'tiraman, aka bo'lib san bo'lmam uylarning ishini. Turishlar qilma tildirib ketdim. Tavba qildim, tavba, tavba. Ey, tez o'sha ukalarim uylansaydi, uydan ketsaydi, o'zimga xon, o'zimga bek bo'lib kayf qilib yursam man ham. Ey. Ana, qo'ri. Mana qara, ishlarni qilib bo'ldingmi? Yo'q, uka. Qanaqa qilib bo'lmaysan? Man uxlab chiqdim, o'l qilmabsan ishni. Qilsang bo'lmaydimi bir? Ey, sanday akani. Qilaman, qilaman. Mana qarang, ishlarni qilsang bo'lmaydimi? Ha, man ukamdan gap eshitib turibman. Man dadam kelsin, ol dadamga aytaysanlarni. Ey, aytsang ayt, bilganingni qil. Tur, ishlarni qil. Ey. Mana qaranglar, nima bo'lyapti bu uyga? Hech narsa bo'lgani yo'q, dada, zo'r emas, zakon. Ha, hech nima bo'lmabdi, dadajon, zo'r emas. Ha, bundan ziyod nima bo'lsin? Bundan ziyod nima bo'lsin? Xo'rladinglar-ku. Ay, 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 ay. Kechiring, dada, kechiring. Xitoylik olimlar bolachalar uchun g'ayrioddiy termiz o'ylab topishdi. Ushbu termizning suvi qishda issiqqina turadi, yozda muzdekkina turadi. O'zbekiston do'konlaridan sotib olishingiz mumkin. Ifat, cho'ng bo'lib zo'r narsa ixtiro qilishibdi, bilgin. Rostdan ketdi. E, to'xta, yani iflosni yuborang, yana bizni tutib olmaydimi? E, haqiqatdan ham. Yurchi, nima qilyapti ekan? Eshik qulflari hech kim bezovta qilmaydi. Qani otchi endi? Ha! Nima qilyapsizlar ikkalangiz? Qulflab olib. Yana sen bo'lami? Tur, yo'qol, chiqib ket. Ey, sassiq! O'chirsa aralashma. Men bobomga so'ray, bobo nima qilyapsiz? Ha, bolam, kino ber, bu yerda kino ko'rayotgandik-da, bu bot bor-ku, любой kinoyingni nomi orqali ham, videosi orqali ham, eng asosiysi rasmi orqali ham любой kinoyingni topib beradi. Yaqinda Yura davrining 5-qismi chiqdi-ku, o'sha kino ham shu botda bor. Qasoskorlar bilan Supermenning 2-qismi chiqdi. U ham shu botda bor. Bemalol o'tib ko'rsang bo'ladi. Eng asosiysi hech qanaqa kanallarga obuna bo'lib o'tirmaysan, majburiy emas. Shularni hammasi oyiga atiga 7000 so'm, bolam. Ha, bu botga qanday kiraman men? Mana profil ссылка si orqali o'tib kirib olasan, bolam, bu botga. Ha, bu zo'r ekan, lekin mani o'rtog'iz stolni tagiga nimani bekitdi? Nimani bekitib qo'ydi? Bolam, ha, termizni bekitib qo'ydi, aytdi. Choyimizni issiq turadi, bolam, issiqqina ichamiz keyin. Ha, termizmidi? Ha, bo'pti, men Ha, ishdan, ishdan. Давай, давай, давай. Kelyapsizmi? Qancha kutish kerak yana? 5 minut bo'ldi, 3 yarim. Ha, yo'q. Voy voy, hayotda вообще boshqacha ekansiz. Bilaman, bo'yim past, lekin bu san bilan ko'chada yurishimizga xalaqit bermaydi. Ha, bo'pti, nima bo'lsa bo'ldi. Yur, mashinamni nariroq qo'ydim-da. La vida, la vida es un carrusel. La vida, la vida es un carrusel. O'tir. Ha, yaxshi. Tanishgandan juda ham xursandman. Да, man ham juda ham xursandman. Menga qara, kel, o'tirib gaplashib olamiz. Sekin aytib qo'ydingiz. Umr yegan o'xshamagan kadrlar. Kel, o'tirib gaplashib Nima olamiz. menga it? San bitta eshitgin, man. Bitta, bitta. Qoch qo'lingdan. Sirpanib ketdim, sirpanib ketdim. Iltimos sendan. Mustafa. Qo'lim og'ridi desam. Bilasan, oyim yuraklari yomon. Bilasan, oyim yuraklari yomon. Hozir bu odam shaqillatgan hamma narsani. Iltimos, kechishligingacha sekkala qilmay tur. Kechishgunligicha man bitta qilib tur. Oyim bilan adam. Man gap emasmi? Nimaga? Oyim bilan adamday kulyapsan. Iltimos. Kechqurunligicha, iltimos, chidab tur. Voy! Kechqurunligicha sendan iltimos. Kechqurunlaricha, voy. Ketgul nimaga, man nimaga? Bilasan, oyim yuraklari yomon. Bilasanmi, o'zi bilmaysanmi? Yo'q. Kechir mani. Hammasini kelib boshqatdan boshlaymiz. Olmam bilan deysiz. Ha, endi aytaman-ku. To'xtagin, eshit, men bir marta nima qilib qo'ydim. Ey, to'xta, eshitgin. Yana bitta. Oxirigacha eshitib tursang bo'lardi-ku. Voy. Bilasan-ku, voy, kasalmisan? Bir marta qilib qo'ydim shuni. Ataylab qilmayman. To'g'ri tushungin, bir maslahat, bir martadan, ey, to'xta. Bir marta xato qilib qo'ydim ikki marta. Padarigalar. Eshini qattiq yoqib. To'xta, bu yoqqa. Men RNL deyman. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Jinniroq bu. Adina qo'ydi bro.